Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuhu. Hammaga xayrli kun. Assalomu alaykum do'stlar, jamiyatlarmi? Hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan nasib bo'lsa, Canva Pro programmasi haqida gaplashamiz va u nima uchun ishlatiladi, buni tushuntirib o'taman nasib bo'lsa. Qani ketdik unda. Birinchi o'rinda Google Chrome kiramiz. Bu yerga qidiruv bo'limiga Canva nuqta chiqib bo'ldi mana. Canva.com ga qidirib kiramiz. Ana ondan keyin o'sha Canva asosiy glavniy rabochiy stoliga kiramiz. Endi keldim, undan oldin men tushuntirib o'tay. Canva programmasi nima? Qanday foydalaniladi? Kimlar uchun? Qanday qulayliklari bor? Afzal tomonlari qanaqa Photoshopdan? Shular bo'yicha gaplashamiz. Keling, oldin misol shu haqida tushuntirib o'tsam, ko'rdim. Xo'p, SM menejerlar uchun birinchi o'rinda kerak bo'ladi. Kimlar uchun deydigan bo'lsangiz? Dizaynerlar uchun, vaqti ziq insonlar uchun, Photoshopni bilmaydigan yoki bir ishlatgani vaqti kam insonlar uchun telefonda ham bemalol buni saqlasangiz bo'ladi. Telefon bemalol funksiyalar foydalansa bo'ladi. Qulayligi shu. Lokat tayyorlamoqchi bo'lsangiz, mana tayyor ideyalar, tayyor platformalar, postlar tayyor foydalansangiz, o'zgartirib olsangiz, background o'zgartirib, rasmlar o'zgartirsangiz bo'laveradi bu. Hamma uchun hali butun dunyo bo'yicha foydalanishyot bemalol narsani. Xo'p, yana kimlar uchun? O'qituvchilar uchun. Misol uchun, mana darslarda ko'rasiz, ko'proq universitetda o'qigan paytimizda, misol uchun, darslar jarayonida oddiy bir простой, misol uchun, maktab paytida 7-sinfda misol uchun shunaqa prezentatsiya tayyorlardik kompyuterimda, maktab kompyuterlarida oddiy. Bu Canva-dachi bemalol juda ham qiziqarli tarzda kreativ yondashgan holatda tayyor ideyalari bor. Hech bo'lmaganda o'sha tayyor prezentatsiyani o'zgartirib qo'ysangiz, nomlarini hech bo'lmaganda qiziqarli bolalarning e'tiborini o'ziga jalb qiladi. Hech bo'lmaganda darsni ham eshitib, qiziqib o'qiydi deb ham qolgan toskadagi narsani deb o'ylayman misol uchun. Xo'p, endi nima uchun kerak degan bo'lsa, mana shu narsalar. Qanday qulayliklari bor, xususiyati qanaqa degan savollarga ham tushuntirib o'tamiz. Ozgina tezkorligi bor birinchi o'rinda. Oson foydalanish uchun juda ham qulay interfeysi bor. Xoh kompyuter bo'lsin, xoh telefon bo'lsin, farqi yo'q. Google akkauntingiz bilan bir-biriga ulangan bo'lsa bo'ldi. Ikkalasi ham tayyor, bitta postingiz unda yoki kompyuterda xohlagan paytda foydalanib o'zgartirib, parametrlarini prezentatsiyalaringiz bo'ladimi, logotipingiz bo'ladimi? Farqi yo'q, shu moslashtirib ishlatib ketaverasiz nima uchun. Keyin ijtimoiy tarmoqlar uchun tayyorlangan postlaringiz bo'ladi. Barchasini onlayn tarzda xohlagan paytingizda o'zgartirib saqlab olishingiz ham mumkin. Social networkda piktogramm, social networkda misol uchun YouTube, Instagram, TikToklarda piktogrammalar tayyor xohlagan rasmda katta kichik qilib joylashtirib olsangiz bo'ladi. Sifatli va kontent tayyorlash uchun barcha tarmoqlarda Instagram, hammasi tarmoqlar uchun tayyor rasmdagi postlar, obrazingiz, obloshkalar hammasi tayyor. Foydalanib gradientlarni o'zgartirib, backgrounddan moslab tayyorlab olsangiz bo'ldi. Ha, yana birga bitgancha SM menejerlari va o'sha shaxsiy brendni qurmoqchi bo'lgan insonlar uchun bemalol rasmingiz o'z kreativ tarzda moslab olishingiz mumkin mana bu yerda. Mana misol uchun Instagram qiladigan bo'lsangiz, post tayyorlamoqchi bo'lsangiz, tayyor ideyalari bilan postlar tayyorlab qo'yishgan mana. Ko'rib turibsizki, mana shu yerga xohlagan birga bitta o'z rasmingizni qo'yib, moslab qo'yaverasiz. Bu yerga nima desak bo'ladi misol uchun? Futbol deb qo'yaychi, misol uchun qani birinchi marta qidiryapman, to'g'ri tennisga qiziqmayman unchalik. O'tdi mana. Misol uchun futbolga qiziqadiganlar, misol uchun bemalol o'sha yerda montaj qilib, mana nima desam bo'ladi. Cho'tki narsalarda misol uchun ko'pchilik shunda shetdan oladi, bunday qiladi, mana pulli ekan bu. Buni aytgancha pulli versiyasi bor, shuni haqida ma'lumot berib o'tdi. Mana bu yerda Pro, Canva Pro tariflari bor. Sotib oladigan bo'lsangiz, oyiga adashmasam 12 dollardan. Tak. Bu haqda ham keyinroq sakir tushuntirib o'taman. Xo'p, birinchi o'rinda glavniysini tushuntiradigan bo'lsak, bu yerda sizga tavsiya qiladigan o'zingiz yasagan postlaringiz hamma yerda turadi, o'chib ketmaydi hech qanaqasiga. Ikkinchi prezentatsiya. Kimgadir misol uchun o'zingiz ishingiz haqida, misol biznesingiz bor, qanaqadir bir xizmat turlaringiz bor. Nima desam bo'ladi, kimgadir prezentatsiya qilib berishga qilish kerak deyotmaysiz. Shunda bitta tayyor prezentatsiyani bosasizda yoki bir sohangizga oid narsani yoki qidirasiz, o'zi chiqarib beraveradi bemalol. Shu yerdan kirib, o'zi o'zgartirib olsangiz ham bo'laveradi. Shablonlarga kelamiz endi, to'xtang shablonlardan oldin. Mana bitta mana sotset, ijtimoiy tarmoqlar uchun tayyor postlarni rasmlarga moslab qo'ygan. Bemalol bitta yarimtasini olib, o'zingizga o'zgartirib olsa bo'laveradi. Dasha YouTube obloshkalari ham tayyor, shu yerdan YouTube ijtimoiy tarmoq foydalanuvchi bo'lsangiz, misol uchun foydalanmoqchi bo'lsangiz va pul ishlamoqchi bo'lsangiz, chetdan xohlagan bittasini o'zgartirib, o'zingizga postenni shu fonda foydalanib ishlatib kelsangiz bo'laveradi. Tayyor programma mana.
Abloşkalar. Xo'p, qaytamiz orqaga. Video kontentlari uchun, marketing uchun mana misol uchun bannerlar, flyerlar tayyorlayman desiz, tayyorlamay qolganda shu narsalarni o'zgartirasiz, xolos. Qayerga ham misol uchun bir reklama agentliklarga borsangiz, shu narsani ham kamida bir 50-60 mingga qilib berish turgan gap. Shuni o'zingiz qilsangiz, misol uchun professional tarzda. Даже ko'p dizaynerlar ham hayron qoladi, qanday bu narsani qildingiz? Qana qilib o'zgartirdingiz, bunaqa qildingiz deydi. Misol uchun bu o'zi qiyin joyi yo'q o'zi, bemalol qilsangiz bo'ladi misol uchun. Ofis. Endi ofis uchun kerak bo'lgan narsa bo'ladi. Rezyume tayyorlaysiz bo'ladi, ishingiz haqida ma'lumot bersangiz bo'ladi, kitobda betlik muqovasi deydimi? Ana shu narsalarni o'z shtatda tersangiz bo'laveradi bemalol. Bo'ldi shunaqa gaplar. Endi kelinglar qo'shimcha funksiyalar haqida gaplashamiz. Misol uchun bitta postni oddiy o'zimiz montaj qilib ko'raylik. Sotsiyal foydalangan bo'lsak, masalan, men Instagramga bitta nima tayyorlamoqchiman? Post tayyorlamoqchiman. Ketdik, tayyorlaymiz. Qani? Xo'p, qaysidan foydalansa bo'ladi? Juda ham ko'p, mana xohlagan tanlasangiz bo'laveradi. Eng asosiysi bu yerda platni tariflari ham bor. Bu mana dollarda belgilab turgani, bu pulli. Qachonki siz o'zini pro versiyasi bor sotib olsangiz, u hammasi ochiladi. Hozir bu yerda ba'zi bir funksiyalarni foydalanish cheklangan. Tobi bu ham pulni to'lasangiz, men ham shu biznesni sotay deyapti endi qolganda. Lekin bezplatni variantdan foydalansangiz ham bemalol hozircha bo'laveradi. Chunki unda ham hozir o'rganish uchun qulayda deb qolganda. To'g'rimi? Mana misol uchun bitta shablon tanlayman. Tanlaymiz hozir. Tak. Mana birga bir yoki Instagram uchun 1080 ga 1080 to'rtburchak. Undan oldin kirganlarimiz boshqa narsa edi. Bu narsa Instagram padishi qiladi. Target reklamasi yoqqan paytingizda bu narsa to'liq ko'rinib beradi. Yoki kattaroq 16 ga 9 man tanlaydigan bo'lsangiz, u yarim ko'rinmay, yarim ko'rinib, xuddi shunaqa qolib qoladi. Asosiy qism ko'rinadi, lekin chekkada bir ijtimoiy tarmoqlaringiz, ba'zi bir yozuvlaringiz, misol uchun bir logolovkalaringiz ko'rinmay qolish ehtimoli bor. Agar birga bir qilib mana razmeda qilgan bo'lsangiz, ko'rinadi bu narsa. Xo'p, shuning uchun aytayapman-da. Shuning uchun har doim Instagram birga birda padisha qiladi. Lekin istoriyaga katta inson uchun 16 ga 9 dan foydalansangiz, razmerda foydalansangiz bo'laveradi. Bu ma'qul. Bu ham mana toch mana. Bu degani pulli versiya ekan degani. Bundan hozir maslahatim foydalanmay turaverasizlar. Chunki ortiqcha pul to'lab qo'yib, o'rganganingizcha ketib qolishi mumkin. O'rganib olish uchun paka shu bepul variantda foydalanib tursangiz ham bo'laveradi. Mana misol uchun oddiy misol mana shu tanlaymiz. Shuni o'zgartirish kerak. Buning uchun birinchi o'rinda zagruzka bo'limiga kirasiz va bu yerda misol uchun mana o'zi tayyor xohlagan bitta rasmni tortib olsangiz bo'ladi. Bu tayyorlangan rasmlarimiz. Mana bitta bitta o'zim rasm bor ekan. Xo'p. Nima qilsak bo'ladi? Bittadan bitta rasmni tanlaymiz. Izobrajeniyaga kiramiz. Mana misol uchun shu rasmni tanladik. Xo'p. Endi biz sal birga bir maslahatlashib olamiz. Taqriban mana shunday bo'ldi. Endi zaminit fond. Sichqonchani o'ng tarafini bossangiz, shu funksiyalar kelib chiqadi. Bir ikki marta bosib, xato qilsangiz, hech narsa qilmaydi, chuva zat o'rganib olasiz. Вот mana tushdi. Bizga mana bu narsalar to'g'risi hozir kerak emas. Tak, mana biz kelib kirib qolishi mumkin. Masalan, yozyapsiz bekka. Tak. Canva programmasidan foydalanish deb nom qo'ymoqchi misol uchun. Canva. Canva Pro deb qo'yib olay, professionallar. Professional insonlar, to'g'rimi? Canva Pro da. Foydalan. Shukur tursa mana u chiqmam ger chekka. Buni muammosi yo'q. Mana buni cho'zamiz chekkaroqqa va buni bu yoqdan kichraytirib qo'yamiz. Va holanki qarabsizlarki, mana u tayyor. Menga bu background yoqmadi to'g'risi.
Qanadir jalb qilmadi odamni o'ziga. Ekranimizda background tugmasi bor. Sog'liqni foydalangan ekanmiz. Bu yerda juda ham ko'p kerakli bo'lgan satsetlar, masalan, ijtimoiy tarmoqlar uchun kerak bo'lgan piktogrammalar, gradient listimi hammasidan bor. Bitta yarimtasi tanlab olib, moslab olsangiz ham bo'ladi. Tak. Mana bu qanaqa turar ekan. Gullayagan bu. Darrov o'chirib tashlaymiz. Bo'pti, bu yerda qidir topaveramiz, oddiyroq va qisqa yo'lda qilaman. Shu yerda foydalanib, yarimtasi tanlab, o'z kreativligingiz va qanaqa ijodkorligingizga bog'lab o'zgartirib olaverasiz narsani. Foydalanish qulay, bemalol maktab bolalari ham o'zgartirib foydalanyapti hozirgi paytda, to'g'risini aytsak. KinoPro'da foydalanish. KinoPro'da foydalanish. Tak. Benimce normal bo'ldi. Endi kelinglar, bo'lmasa biz yana tekst yozib ko'ramiz, o'zimiz saytimiz, ijtimoiy tarmoqlarimiz yozib chiqamiz. Misol uchun Ofi Kaf, to'g'ri yozilmish qilib ko'rinmayapti unchalik. Tak, rahmatulloh, Ofi qil, to'g'ri yozibmiz. Xo'p, buni ham burchakka qo'yib qo'yamiz. Namunda qilsangiz ham bo'laveradi. Tak, endi bunga misol uchun Instagram, Facebook, YouTube, TikTokda o'zingizni ijtimoiy tarmoqlaringiz bor. Bir xil username'da foydalanadigan bo'lsangiz, mana bu bitta qo'yasiz, tamom. Agar hammasi har xil bo'lsa, iloji bo'lsa, hammasi har xil bo'lmasa, men sizga beraman. Bir xil bo'lsa, ko'p joylarda joylashtirish oson bo'ladi. Ortiqcha vaqtingizni ham olmaydi, joy ham egallanmaydi. Va bu postingizda ko'proq bo'sh joy qoladi. Hamma narsani to'ldirib, ma'lumot bilan to'ldirib o'rmasangiz kerakda. Ko'rgan odam oddiylik masalan bo'ladi, professionallikning ajoyib bir ko'rinish deydi-yu undan qaraganda. Xo'p. Misol uchun menga Instagram piktogrammasi kerak. Men bu yerga element tugmasini bosib va Instagramda o'sha qidirsiz bo'lib chiqadi o'zi. Va shu yerdan piktogramma o'ziga yoqqan bittasini tanlayverasiz. Va bu Instagram menyusida Instagramimizga bog'liq bo'lgan barcha elementlar, repost, kommentariya va boshqa tugmalar hammasi o'z joyiga kelgan. Mana ko'rib turganlaringiz, mana bu narsa misol menga yoqib qoldi. Unchalik ko'rinmas ekan, shuning uchun o'chirib yuboramizdi. Ko'rinadiganrog'ini qo'yamiz. Vaholanki bu nima deyapti endi bu? Pulli emasmikan ishqilib bu? Oh, ana, bu ham bo'laveradi. Tak, endi bu Instagram rasmiy adashimda chetlab turardi. Yurakcha tugmasi. Mana bu narsa ham juda ham yaxshi narsa. Shuni ham qo'y, bu ko'rasizmi, kastim sal qoraroq bo'lgani uchun ko'rinmay ketyapti. Endi shuni rangini o'zgartirmoqchimiz. Soch oq qilsangiz, oq rangda ko'rinib berar ekan. Bo'ldi, mana o'sha ikkalasi teng bo'ldi. To'g'risiz ham katta to'p qolibdi, ozroq kichaytirganimiz maqsadga muvofiq. Yurakchani ham. Tak. Bo'laverdi mana. Tushdi mana bir-biriga teng bo'ldi. Tak, endi bizga Instagram piktogrammasi kerak edi. Mana buni qo'yamiz. Oh, katta bo'lib ketdi-ku. Kichraytiramiz, xohlagan razmeringizni moslashtirib, Ctrl bilan sichqonchani dumaloq tugmasini bosadigan bo'lsangiz, yaqinlashtirsa bo'laveradi bemalol. Xohlagan joyingizga moslashtirib, to'rt tomonda kichik katta kichik qilish tugmasi bor. Bosasiz. Endi bizga kerak Telegram birinchi o'rinda. Telegram topamiz. Bu yerda ham birinchi uchun Telegramga nima kerak bo'lsa, topsiz bo'laveradi bemalol. Uni ham bosasiz. Vaholanki, bunday qaraganda hozir menga ko'proq vaqt ketgan bo'lishi mumkin bitta post qilish uchun, lekin nima desam bo'ladi, professional tarzda bemalol 2-3 minutda bitta postni chiroyli qilib tayyorlaysiz bo'ladi. Вот. Endi bizga nima kerak? Facebook kerak. Facebookdan foydalanamiz albatta. Facebookda ham bor.
yangilik etibdi. Hamma tarmoqlarda xolos aktiv bo'lishga harakat qilyapmiz inshaalloh. Qo'shimcha o'zimiz olgan bilimlarimizni aytadi-yu, savobli amallarda eng yaxshisi ilm olish va uni ko'pchilikka yetkazib berish. Bu ham bir savobli ishlardan biri ekan. Xolos shuni bilgandan keyin xursand bo'lib ketdim men. Vot. Ana, to'yga tushdi. Hozircha shu yetadi menimcha. YouTube'da ham bor. Endi YouTube'da endi hozircha yangi ochganim uchun obunachilarimiz kamroq. Endi yuritayapmiz xudo xolasa. Nasib bo'lsa ko'paytirish niyatimiz bor. Pakka shu shu hozircha. Yana nima kerak sizga? Gradient qo'yamiz bu uchun. Gradient. Gradient. Oh. Qani? İyi. Ne oldu endi? Gradient. Gradient. Green. Pul yegan da bu nasıl? Bizga bесплатный variant kerak. Mana u yaqinda nasib bo'lsa bugun Kinopro'ni yoqtirmasam bo'lmaydi. Juda ham ko'p funksiyalari misol uchun yopilganligi uchun meni foydalanishda noqulaylik tug'dirib qoldi. Endi yangi idea, yangi g'oyalar chiqadi. Foydalanmay qolasiz-da. Shuni chatoq. Mana paket hozir shundan foydalanib turamiz, qani. Aytib o'tganimdek mana shu narsani agarda siz mana misol shunaqa holatda bo'lib qoladi. Gradient qo'yasiz, qo'ygan paytingiz tekstingizni orqasidagi fon ko'rinmay qoladi, ya'ni yopib qo'yadi bu. Shuni ustiga chiqarib qo'yishda yo'li ham bor, ko'rsatib ketay istib orada. Endi xato kamchiliklar bo'lib qolishi mumkin, qanaqadir tushunmay qolsangiz, oldindan aytib qo'ying. Kommentariyada mana shu joyga tushunmay qoldik desangiz alohida video qilib chiqaramiz. Albatta hali bu boshlanishi, to'g'risi bitta darsda tushuntirib qo'yish sal qiyin, chunki bu narsani tushunish uchun kamida uch bir uch kun vaqt ketgan deb qaraganda. Xo'p, buni bosasiz-da. Mana. Tak, переместить в период degan joyni bossangiz, u yuqoriga ko'rinadi, ko'ryapsizmi? Endi ustiga chiqib qoldi buni. Mana bu yerda o'zim ismi mana bu narsalar ham ko'rinmay qolyapti. Buni ham bosib chiqasiz. Iloji yo'q endi. Ye. Özür görünür ki ne kendim var. Merhal durup bir kendim var. Tak, hani, bu lalyan bu seyir bir kendim. İyi. Görünmeyi var, ikinci sekaran çayımız. Hop, bir an, sal hırlaşıp, yarrağ dedi, yürü yaptı. Ana iloji yo'q endi, razmerlari buzilib ketdi. Qo'shimcha ideya qilaman deganim uchun. Endi shuni men yashil qilmoqchiman. Qani qanaqa turar ekan? Bizda havorang faqat havorang deyapti unda. Filtr. Bunchalik bilinmayapti. O'zi havorangdan foydalangan uchun o'sha mana bu yerda kenvani ham orqa backgroundi ham juda qalin bo'lib ketdi. Shuni ham sal mana bu yerda shaxmat tugmasi bor, prozrachnost degan tugmasi sal xiralashtirib qo'yishimiz kerak fonga mos bo'lishi uchun. Tak. Bo'lardi mana. Kelasi mos bo'ldi. Endi piktogrammadan moslab qo'ysak, xudo xolasa bo'laveradi. Ana, bitta post tayyor inshaalloh. Endi bunga tekst yozaman siz mana bu yerda. Logo kichroq harf yozsangiz bular bemalol mana bu yerda yonib turadigan neonli tekstlarni shriftlar dedimi? Xuddi shriftlarda foydalansa bo'ladi. Qolgan mana bu shriftlar to'g'risi pulli. Kino Pro versiyasini yoqqaningizdan keyin bular hammasi toch o'chadi. Hammasidan bemalol foydalansangiz bo'laveradi. Tayyor shriftlar. Ammo yetta o'sha mana bepullari ham bor ekan. Tak. Misol uchun mana 2 2 marta bosganim uchun 2 marta qoldi. Bemalol o'zgartirib, misol uchun chiqsangiz bo'laveradi. Hozir buni keragi yo'q bizga, to'g'risi.
Kunduz orada. Still phone kelimi logotip. Endi bu rasmiy misol o'quv markazlari uchun qanaqadir brendingiz bo'lsa, logotipingiz bo'lsa, PNG formatda mana bu yerga tortib qo'ysangiz, bemalol qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Mana bu chekkasiga misol uchun. Mana shu Uzbekim brendini qo'yadigan bo'lsa biz misol uchun mana dumaloq qism borki uchib tashlaymiz buni. Ko'rinadigan ro'y bo'lsin. Mana bu chekkasiga qo'l qo'ysangiz, xudo xohlasa bemalol bo'laveradi. Chunki O'zbekistonda ishlab chiqarish korxona ochganmiz. Nasib bo'lsa agent degan narsa ochish niyatimiz bor. Xudo xohlasa kelgusida ishlarimizda endi bu. Xo'p, paket shu mana oddiy, sodda bo'lsa ham endi buni tezkor qilish uchun bir ikki marta o'zlari foydalansalar bo'laveradi. Endi tushuntirish uchun ozmi ko'pmi vaqt ketgan bo'lsa ketgan bo'lishi mumkin, lekin sizlarga nasib bo'ldi. Xudo xohlasa shu aytgan narsalarni qilib ko'radigan bo'lsanglar, bemalol sizlar ham xohlagancha bir Instagramlar uchun, boshqa ijtimoiy tarmoqlar uchun bemalol postlarni, logotip, flyer, prezentatsiyalarni tayyorlab olsangiz bo'laveradi. Albatta qulayliklar juda ham ko'p. E'tiboringiz uchun rahmat. Avvalambor shu oxirigacha ko'rganlar uchun adush rahmat. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa yoki tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yishni qoldirishlaringni unutmanglar. Videomiz foydalangan bo'lsa xursandman, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddaman videomizni. Salomat bo'linglar. Hammaga rahmat.